Janvar pul bermasa, salon ko'rmasak, yana uchun ухоженный bo'linglar deb jar solishadi. To'g'ri aytishadi degona, tovonni yorilganini, kirini ketkazish uchun pedikyurga pul sarflab borish shart emas. Shunda sementga yaxshilab ishqalab vazelin surib qo'ysa ham chotki bo'lib qoladi. Bo'yanish deganda bunaqa chap qilib chaplanish emas. Nejniy qilib atrofdagilar bo'yanganingizni sezmaydigan qilib bo'yanish tushuniladi. Mana shu damashli xotinlarda, qizlarda shunaqa tushuncha borda, bo'yanishim uchun salonda ishlatiladigan bir dunyo kosmetika oynamni oldi to'la bo'lish kerak. Menga yerim olib bermayapti, demak men qila olmayman. Unaqa emas. 4 tagina narsadan shunaqa chiroyli bo'yanasiz. Iris kimga ko'rinib, yaxshi ko'rinmoqsan, bo'yanib olding demaydi. O'zingizga takoy приятный ubirasiz. Iris kundan kunga ochilib ketyapsanmi? Nima qilyapsan deydi. Internetda bekorcha o'tirgandan ko'ra shunaqa foydali sahifalarga obuna bo'linglar. Men bitta profil kuzataman, hamma narsa reklama emas. Sizlarga tavsiya qilib aytib ketyapman. Pastga bosasizlar, pastda belgilab qo'yganman. Shunda kirsanglar hamma narsani ko'rsatib berganlar. Foydali